Hürmetli briefing iştirakçıları, korrupsiyaya karşı kürəşir Surxondaryo viloyat hüzudi kengeşinin 2023 yıl davamında ve 2024 yılının 6 ayıdaki faaliyeti Uzbekistan Respublikası Prezidentinin 2021 yıl 6 iyuldaki korrupsiyaya karşı murosasiz munosabatda bo'lish muhitini yaratish, davlat ve jamiyat boshqaruvida korrupsiyaga omillarni keskin kamaytirish ve bunda jamoatchilik ishtirokini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 62-57 sonli prezident farmoni hamda korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 51-77 sonli prezident qaroriga asosan amalga oshirilib kelinmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengash tomonidan 2024 yilga mo'ljallangan davlat dasturi hamda korrupsiyasiz soha loyihasini amalga oshirish bo'yicha qabul qilingan yo'l xaritaga asosan belgilangan chora-tadbirlar dasturlarining o'z vaqtida va sifatli bajarilishi yuzasidan amalga oshirilgan ishlar to'g'risida har va yakunlari bo'yicha Respublika korrupsiyaga qarshi kurashish agentligiga ma'lumotlar va hisobotlar taqdim etib borilmoqda. Xususan davlat dasturida nazarda tutilgan chora-tadbirlarning amalga oshirilishi yuzasidan viloyatdagi boshqarma, tashkilot va muassasalarda olib borilayotgan ishlar hududiy kengash yig'ilishlarida tanqidiy muhokama qilinib, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha yo'l qo'ygan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar belgilanib, amalga oshirilib kelinmoqda. Hisobot davrida hududiy kengashning 10 ta hisobot yig'ilishlari, 8 ta sayyor yig'ilishlar o'tkazilib, unda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha jami 14 ta hududiy davlat organlari, jumladan viloyat qishloq xo'jalik boshqarmasi, mahallaba ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish, sog'liqni saqlash, qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi, transport, bizdan tashqari pensiya jamg'armasi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik, boshxona va ichki ishlar boshqarmalari boshliqlarining hisobotlari eshitildi. Shuningdek, Surxondaryo suv ta'minoti, hududiy elektr tarmoqlari, kambag'allikni qisqartirish va bandlik, sport va Amsurxon irrigatsiya tizimlari hamda boshqarmalarda Bandixon va Termiz tumanlari hokim yordamchilari ishtirokida joylarda sayyor yig'ilishlar tashkil etilib, hisobotlari eshitildi. Shu o'rinda qayd etish kerakki, hisobotlari tinglangan aksariyat tashkilotlarda hisobot davrida korrupsiyaga oid jinoyatlar sodir etilishi holatlari oshganligini kuzatish mumkin. Buning asosiy sabablari sifatida mazkur boshqarma tashkilotlarda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 25 yanvardagi Respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini samarali yo'lga qo'yishga doir birinchi navbatdagi tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni bilan belgilangan boshqarma idoralarining apparatlarida korrupsiyaga qarshi tuzilmalarni majburiy tartibda tashkil etish talabining bajarilmasligiga hamda xodimlarni ishga qabul qilishda oshkoralik shaffoflikni ta'minlamaganligidir. Jumladan, o'tgan yillar davomida qurilish va uy-joy kommunal xo'jalik bosh boshqarmasi, maktabgacha va maktab ta'lim boshqarmasi, sog'liqni saqlash boshqarmasi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmalarining hisobotlarida kadrlarni ishga qabul qilish jarayonlari bo'yicha birorta ma'lumot berilmagan. Bunda tashkilotlarda ishonch telefonlari, elektron pochta manzillarining e'lon qilib borilishi, veb-saytlarda tashkilot faoliyatiga oid ma'lumotlarning o'z vaqtida yangilanib borilishi, ijtimoiy tarmoqlarda Facebook, Telegram tashkilot sahifalarini tashkil etish va muntazam axborotlar yoritib borish ham muhim rol o'ynaydi. Shuningdek, qurilishni korrupsiya jinoyati sodir etishiga olib keluvchi sabablardan yana biri ushbu illatga qarshi kurashishda eng samarali usullardan bo'lgan profilaktika ishlarini tizimli ravishda olib borilmasligidir. Shularni navbatga olgan holda yuqoridagi salbiy holatlarning oldini olish maqsadida alohida yo'l xaritasi, chora-tadbirlar dasturlari ishlab chiqilib, ular muntazam amalga oshirilib borilmog'i darkor. Korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi a'zolari tomonidan viloyat hududida, ayniqsa
korrupsiyaviy holatlar ko'paygan sohaba tashkilotlarda davra suhbatlari, targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish maqsadida tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, ijrosi bo'yicha ommaviy axborot vositalarida keng yoritib borilmoqda. Hududiy kengash faoliyatini yoritish uchun viloyat hokimligining saytida alohida rukun ochildi. Hududiy kengash a'zolari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarning mas'ul vakillari tomonidan viloyatdagi oliy ta'lim muassasalarida korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha professor o'qituvchilar va talaba yoshlar ishtirokida bir qancha uchrashuvlar o'tkazilib kelmoqda. Sohalar va tarmoqlarda korrupsiyaga sabab bo'layotgan omillarni aniqlash hamda ularni bartaraf etish bo'yicha viloyat ma'naviyat va ma'rifat kengashi bilan hamkorlikda Surxondaryo viloyatini korrupsiyadan xoli hududga aylantirish bo'yicha targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Hisobot davrida hududiy kengash rahbari tomonidan mutasaddi tashkilotlar rahbarlari, viloyat ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar ishtirokida 3 marotaba brifing tashkil etilib, hududiy kengash faoliyati to'g'risida axborot berildi. Bundan tashqari korrupsiyaga qarshi kurashish masalalari xalq deputatlari viloyat kengashining sessiyalarida muhokama qilib borish amaliyoti joriy etildi. Hurmatli brifing ishtirokchilari, keyingi yillarda respublika miqyosida olib borilayotgan shu kabi samarali va tizimli ishlar natijasida korrupsiyaga qarshi kurash sohasida mamlakatimizda bir qator ijobiy o'zgarishlar ko'zga tashlanmoqda. Binobarin korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro yillik reytingda O'zbekiston Respublikasi sezilarli ijobiy o'zgarishlarga erishib kelmoqda. Chunonchi dunyoning 180 ta mamlakatlari orasida har yil o'tkazilgan reytingda 2016 yilda 21 ball bilan 156 o'rinda qayd etilgan bo'lsa, 2022 yilda 31 ball bilan 30 pog'onaga ko'tarilib, 126 o'ringa chiqdi. 2023 yil yakuni bo'yicha o'tkazilgan so'nggi tadqiqotga ko'ra O'zbekiston 33 ball bilan yana 5 pog'onaga ko'tarilib, 121 o'rinni egalladi. Bu o'tgan yilga qaraganda O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurash biroz yaxshilanganini ko'rsatadi. Yana bir quvonarli holat, korrupsiyaga qarshi global harakatga hissa qo'shgan shaxslar, jamoat arboblari, jurnalistlarga har yili beriladigan yuksak xalqaro mukofotning Qatar davlati amiri Shayx Tamim bin Hamid al-Soni tomonidan Toshkent shahrida topshirilishi bu borada mamlakatimizda olib borilayotgan sobitqadam ishlarning e'tirofidir. Ushbu marosimda so'zga chiqqan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev korrupsiyadan keladigan eng jiddiy salbiy ta'sir jamiyat ko'radigan ma'naviy zarar ekani haqida so'z yuritib, O'zbekistonning xalqaro reytingdagi o'rnini 2030 yilga qadar 50 pog'onaga yaxshilash rejasi borligini qayd qilib o'tdi. Hurmatli brifing ishtirokchilari, endi korrupsiya holatlari to'g'risida viloyat bo'yicha tahliliy ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, viloyat hududiy kengashi tomonidan bu borada amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida joriy yilning 6 oyi mobaynida korrupsiyaga oid jinoyatlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan keskin kamayishga erishildi. Xususan 2023 yil 6 oy mobaynida 242 jinoyat ishi bo'yicha 341 nafar shaxslar tomonidan korrupsiyaga oid jinoyatlar sodir etilgan bo'lsa, 2024 yilning 6 oyida esa jami 117 jinoyat ishi bo'yicha 137 nafar shaxslar tomonidan jinoyatlar sodir etilgan. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan jinoyatlar soni 125 taga, jinoyatlar sodir etgan shaxslar soni esa 204 nafarga, ya'ni 2 barobardan ziyodga kamayganini ko'rsatmoqda. Bu borada avvalgi yig'ilishlarda tanqid qilingan qator boshqarma tashkilotlarda korrupsiya holatlarining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar natijasida jinoyatlar keskin kamayishga erishildi. Jumladan 2024 yilning 6 oy davomida bank tizimi xodimlari tomonidan 9 jinoyat sodir etilib, o'tgan yilning shu davriga nisbatan 45 taga kamaydi. Suv xo'jaligi tizimida 12 taga, hokimliklar tizimi xodimlari 15 taga, kadastr agentligi 8 taga, davlat ulushi bo'lmagan xo'jalik yurituvchi subyektlar 127 taga kamayishiga erishildi. Kezi kelganda mamnuniyat bilan ta'kidlab o'tish o'rinliki,
sahada alıp borulayken sayı hareketler neticesinde Qoraqalpog'iston Respublikası, Viloyatlar ve Toshkent shahar korrupsiyaga karşı kurashish hududi kengashlarining 2023 yıl yakunları boyunca reyting baholash natijalariga ko'ra Surxondaryo viloyati 3 pog'onaga ko'tarilib, 9-chi o'rindan 6-chi o'ringa chiqdi. Bu albatta quvonarli holdir. Biroq sohalar kesimida tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, asosiy korrupsion holatlar, poraxo'rlik jinoyatlari ayrim sohalarda ko'proq sodir etilgan. Jumladan, kamallikni qisqartirish va bandlik boshqarmasi tomonidan o'tgan yilning shu davriga nisbatan 11 taga o'sgan. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar boshqarmasi tizimida 3 taga, davlat soliq boshqarmasi tizimida 2 taga, fuqarolar tomonidan 9 taga ortgan. Yuqoridagi nomlari qayd etilgan tashkilot va boshqarma rahbarlari o'z tizimlarida korrupsiyaga qarshi kurashni kuchaytirishlari, o'z faoliyatlarini oshkoralik asosida shaffof olib borishga e'tibor qaratishlari zarur. Shu bois hududiy kengash tomonidan joriy yilda kamchiliklarga yo'l qo'ygan sohalar, tashkilot va boshqarmalar faoliyatini kelgusida ham o'rganish va yig'ilishlarda muhokama qilib borishni rejalashtirganmiz. Shu o'rinda qayd etish kerakki, o'tgan yil umumxalq referendumida qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-chi moddasida Oliy Majlis palatalarining birgalikdagi vakolatlari sifatida korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi har yilgi milliy ma'ruzani eshitish belgilanganligi ham mazkur illatga qarshi kurashish borasidagi ijobiy o'zgarishlar uchun mustahkam zamin yaratadi. Yuqoridagilarni inobatga olib, barcha hokimlik, boshqarma, korxona va tashkilot va idoralar rahbarlari ishlarni davlat dasturida belgilangan tartibda tashkil etishda va korrupsiyaga qarshi murosasiz kurash olib borishda ommaviy axborot vositalari vakillari hamda blogerlarning ham faol ishtirokini kutib qolamiz. Zero korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonunning 15-chi moddasi 2-chi qismida ommaviy axborot vositalarining korrupsiyaga qarshi kurashdagi ishtiroki davlat siyosatini amalga oshirishga, shu jumladan aholining huquq va ongi va huquqiy madaniyatini yuksaltirishga, jamiyatda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirishga qaratilgan tadbirlarni yoritib borish zarurligi qayd etilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.